assalomu alaykum hurmatli kanalimiz obunachilari agar ushbu videoga bitta layk bosib qo'ysangiz bizning videolarimizni siz kabi rus tilini o'rganishni xohlovchi insonlar ham ko'rishiga sababchi bo'lasiz agar siz har kuni video chiqarishimizni xohlasangiz muhokamaga o'z fikringizni hech bo'lmasa plus minus nuqta belgilarini qoldiring chunki muhokamalar va layklar biz uchun motivatsiya manbai hisoblanadi va biz olg'a intilishda davom etamiz demak layk like tugmasini bosing va muhokamaga o'z fikringizni qoldiring biz esa bugungi darsimizni boshlaymiz assalomu alaykum hurmatli obunachilar bugungi darsimizda biz rus tilida eng ko'p ishlatiladigan быть ya'ni bo'lmoq fe'lini ko'rib chiqamiz hurmatli obunachilar biz yaqinda boshlagan yangi mingta lug'at kursimizga qiziquvchilar soni ko'p bo'lganligi uchun kursning ikkinchi guruhini ham boshlashga qaror qildik sizning xotirangiz past ya'ni qabul qilishingiz qiyin bo'lsa bu kurs aynan siz uchun kurs orqali siz bir oy mobaynida har kuni o'ttiz qirq daqiqa vaqt ajratib mingta so'zni eslab qolasiz va rus tilida gapirganda bemalol ishlata bilasiz kurs bir oyga mo'ljallangan narxi ham hamyonbop kurs narxi olti yuz to'qson to'qqiz rubl to'qson to'qqiz ming so'm agar kursga qo'shilishni xohlasangiz quyidagi raqamga telefondan mingta so'z yodlamoqchiman deb yozing birinchi avgust kuni kursning ikkinchi potogi boshlanadi o'rinlar soni cheklangan быть fe'li o'zbek tiliga bo'lmoq deb tarjima qilinadi hozir biz rodlarda bo'lmoq fe'lini ko'rib chiqamiz bil bo'lgan edim men ya'ni ya shaxsiga nisbatan xuddi shu fe'l bil bo'lgan eding sen shaxsiga nisbatan bil bo'lgan edi u ya'ni on shaxsiga nisbatan ishlatilar ekan demak bil fe'li barcha мужской roddagi ot so'z turkimlari uchun ishlatilar ekan ya'ni erkaklar uchun va yigirma bitta undosh harf bilan tugagan so'zlar uchun rodlarni ajrata oladigan obunachilarimizga bu ma'lumot juda yam tushunarli bo'ladi masalan я был очень занят на прошлой неделе

uchinchi gapimiz он был заинтересован планом он был заинтересован планом u reja bilan qiziqib qolgan edi demak bu gapimiz ham erkak kishiga nisbatan aytilyapti endi мужской родdagi otni ko'ramiz у меня был телефон не могу найти у меня был телефон не могу найти meni telefonim telefon, bor edi topolmayapman telefonni undosh harf bilan tugagan мужской roddagi ot hisoblanadi demak bil fe'lini qanday holatlarda ishlatishni o'rganib oldik agar sizga mana shu ma'lumotimiz tushunarli bo'lsa siz ham bemalol bil fe'liga gaplar tuzib muhokamada qoldiring va men tekshirib to'g'ri noto'g'riligini aytaman ikkinchi fe'limiz bila была bu fe'limizning tarjimasi ham bo'lgan edi bo'lgan edim bo'lgan eding ya'ni a ya, tы anaga nisbatan bu fe'limiz barcha женский roddagi ot so'z turkumlariga nisbatan qo'llanilar ekan endi gaplarda ko'rib chiqamiz я была очень счастлива с тобой я была очень счастлива с тобой men sen bilan juda baxtli edim demak o'tgan zamonda bu gapni ayol kishi aytyapti chunki felimiz была ikkinchisi ты была самой примерной ученицей ты была самой примерной ученицей sen eng namunali o'quvchi qiz eding была demak buni ham женский родdagi otga nisbatan aytyapmiz uchinchi misolimiz

было бульян иде. Бу фильмас средний род таги отларм с икен. Это было очень интересное задание. Это было очень интересное задание. Бу чуда казакарли вазифа иде. Задание средний род таги от. У меня вчера у меня было время.

bo'lgan edik ya'ni bizga biz shaxsiga biz nisbatan mi bo'lgan edingiz vi shaxsiga nisbatan siz shaxsiga nisbatan va bo'lgan edilar они ular shaxsiga nisbatan gaplarda ko'rib chiqamiz мы были в институте мы были в институте biz institutda edik вы были на выставке вы были на выставке siz ko'rgazmada edingiz они были очень встревожены. они были очень встревоженны ular juda xavotir edilar demak beli fe'lini ishlatilishini bilib oldik siz ham o'z misollaringizni muhokamada qoldiring endi so'ngi ma'lumotimiz agar biz mana shu быть bo'lmoq fe'lini inkor shaklida ishlatmoqchi bo'lsak ya'ni bo'lmagan edi yoki yo'q edi ma'nosida ishlatmoqchi bo'lsak barcha rodlar va ko'plik shakliga nisbatan bitta fe'l ishlatiladi ya'ni былo не было bo'lmagan edi yoki yo'q edi barcha roddagi otlar va ko'plik shakli uchun bir xil bo'ladi masalan у меня не было дома menda uy yo'q edi dom мужской родdagi ot kerakli qo'shimcha qo'yilib menda uy yo'q edi ma'nosiga keladi у меня не было квартиры mening xonadonim yo'q edi kvartira женский родdagi ot shunga qaramasdan было у меня не было яблока menda olma yo'q edi яблоко средний roдdagi ot у меня не было кроссовок menda кроссовкаlar yo'q edi demak мужской женский va средний ko'plikka nisbatan inkor shaklini ishlatmoqchi bo'lsak hammasida bir xil bilo fe'li qo'yilar ekan va rodlardagi otlarga nisbatan o'zining kerakli qo'shimchalari qo'yilar ekan bu qo'shimchalar haqida darslarimiz bor demak bugungi darsimiz mana shu ma'lumotlardan iborat